Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Barchaga ma'lumki, siz teatr aktrisasi sifatida tanilgansiz. So'ngra rejissyorlik borasida ham bir necha filmlar ommaga taqdim etdingiz. Bugun esa Zebo Navrozova ijoddan ancha uzoqlashganday. Bunga asosli sabablar bormi? Menimcha, har bir insonni, har bir ijodkorni o'zini fasli bo'lsa kerak. O'sha bir to'xtalish fasliga yetib kelgandirman. Lekin agar o'zimga o'zim baholaydigan bo'lsam, men hali ham mehnatdaman, hali ham ishdaman. Endi bitta narsani unutish kerak emas. Ayol bu ayol juda katta bir ma'no. Ayol bu ona. Ayol bu beka. Rejissyor bo'ladimi u? Doktor bo'ladimi? Aktrisa bo'ladimi? Bu ayol va ona. Shuning uchun ham yana bir narsaki ona necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar u onaligicha qoladi. Osha yosh kelin bo'lib osha birinchi farzandimizni qo'limizga olgandagi 20 yoshmi, 20dan endi oshgan navqiron yoshligimizdagi onami yoki yoshi bir joyga borib qolgan onami. Har doim ona. Uni yuki hech qachon kamaymaydi. Shuning uchun ham meni hozirgi faslim deganim ham shu to'la to'kisroq faslga kelgan bo'lsam kerak-da. Ya'ni o'sha jujiqchalarim katta bo'lib, endi hammasi navqiron yigitlar, erkaklarga aylanib, har bittasi sekin-sekin oilalik kelin olib kelib. Nima deydi, atrofimda qanaqadir ko'p yangiliklar, ko'p yangilanishlar ko'payayotgan bo'lsa kerak. Shuning uchun ham balki meni ham unga nisbatan ham balki mehnatim nima deydi, ko'payayotgandir. Ya'ni meni eng oliy rolim hayotdagi onalik rolim endi ko'proq yana ham ishga tushishi kerak payt. Lekin albatta men muxlislarimga qarata aytadigan gapimki, men hech qachon hali mehnatdan to'xtamadim. Bu yillar orasida men juda ham uzoq davom etuvchi o'sha ekranlar orqasida har doim ekranlar orqali ketib turadigan bir serial film oldim. Shuning uchun mana yaqin kunlarda shu kanallar orqali namoyish etamiz. Men albatta tomoshabinlarimni yana bir xushnud qilaman degan umidda. Agar men orqaga nazar tashlaydigan bo'lsam, albatta ko'proq endi shunaqa bo'lib qoldiki, men o'zim yolg'iz ko'proq bolalar bilan birga nima deydi, yashadim. Bilan ko'proq men muloqot qildim. Demak, tarbiyasiga ko'proq men e'tibor qilishim kerak edi. Albatta, farzand tug'ildimi, eng avvalambor uni sog'ligiga, uni sog'lom o'sishiga e'tibor qilamiz. Har bir ota-ona farzandiga eng yaxshi tarbiyani berishni xohlaydi. O'sha yoshligidan albatta o'qimishli bo'lishini, ilmli bo'lishini. Albatta, men ham har doim endi gapiraman bu narsani. Menimcha, bo'lajak navaralarimni ham shunaqa tarbiya qilsam kerak. Shu kitob o'qishga ko'proq jalb qilardim. Asosan Shohruxxonga kitob berardim. Ki
kitobni o'qiysan, ish qilib turgan bo'lsam, eshitmayapman, ovozingni chiqarib o'qib. Endi ba'zan haligi charchab qolsa yoki yalqovligi tutsa, kitobga qarab vaqtini o'tkazishi mumkin-da. Men juda ham bandman. Endi oshxonada nimadir bir ish bilan band yoki ovqat qilayotgan bo'lishim mumkin bolalarga. Endi bolalar kichkinalik paytida juda ham onalar shoshib-pishib yashaydi, shoshib-pishib mehnat qiladi. Keyin o'zini yumushidan tashqari uy yumushlari bor, bola tarbiyasi bor, to'g'rimi? Shuning uchun ham har doim shoshilinch davrlarda bo'ladi-de. Bir qo'lim bilan ovqat qilib, ikkinchi qo'lim bilan haligi bola tarbiyasi. Shunda aytardimki, ovozingni eshitmayapman. Shu kitobni gapirib berasan, keyin dasturxonga o'tiramiz. Yoki bo'lmasa, mana Shuhratjon endi juda ham ikkinchi o'lim juda ham beozor. Bilib-bilib o'zining ishini qiladigan, bor yo'ligi ham bilinmay, hech qachon menimcha yig'lamagan. Kichkinalik paytida xarxasha qilmagan. Juda ham bir nima deydi, mo'min qobil, menga qiyinchilik tug'dirmagan farzand bo'lgan. Uchinchi o'g'lim albatta eng kichkina, eng erkatoyim. Men o'zimni orzuyim juda ham meni eng katta orzuyim, amalga oshmagan orzuyim. Yo'q, amalga oshdi keyinchalik. Men fortepianoni yaxshi ko'rardim. Bolalik paytimda bizdan sal narroqda musiqa maktabi bo'lardi. Men har doim bolalarni kuzatardim. Shunaqa o'sha maktabga kirib, o'sha dargohga kirib o'qigim kelardi. O'sha dars bo'layotgan paytlarida atrofida yurib fortepianoni ovozini soatlab tinglardim. Lekin dadam qo'ymaganlar, ruxsat bermaganlar. Qiz bolaga to'g'ri kelmaydi bu kasb deb endi bergilari kelmagan. Qarangki, mana o'sha paytda bolalik paytimda o'zimni o'tkazadigan bola bo'lmagan ekanmanda. Demak, mana nima deydi, mo'min qobil, xo'p deydigan farzand bo'lgan ekanman. Shuning uchun men mana musiqachi bo'la olmadim. Lekin juda ham orzu qilgan edim qaysidir farzandimni o'sha musiqaga berish. Uspenskiy maktabiga Shohruxxonni yetaklab olganman. Sluhini, o'sha eshitish qobiliyatini tekshirib, juda ham a'lo darajada har bir taraflama o'sha imtihondan ajoyib o'tgan. O'tib bo'lgandan keyin keyingi gal yana kelganmiz o'qish davri boshlangungacha. Yo'lda ketyapmiz. Ikkalamiz yetaklashib, endi qo'lini ushlab olganman, xursand ketyapman. Men bu maktabga kelmasam maylimi dedi. Nimaga? Men futbolchi bo'lish xolayman, men musiqachi bo'lish xolamayman deb qolsa. Albatta, men majbur qildim. Lekin o'xshamadi. Chunki o'zida nimasi turdiki, fortepianoga umuman mehr bera olmadi. Lekin men keyin kichkina farzandimda o'sha qobiliyatni ko'ra oldim. Uni boshqa musiqa maktabiga olib bordim. Ming rahmat, juda ham yaxshi bir o'sha pedagog to'g'ri keldi, uni qiziqtira oldi. Lekin ko'proq qiyinchiligini men ko'rdim. Albatta, men uchun balkim bu eng bir ajoyib daqiqalar bo'lgandir yoki shoshib turgan paytlarimda qiyinchilik daqiqalar bo'lgandir. Lekin mana shu 7 yil, 8 yil agar shu musiqa maktabida o'qigan bo'lsa, har kuni 3 soat o'tirib, men u bilan birga o'sha gammani o'tardim. Keyin o'sha katta-katta asarlar nima qiladimi, yodlaydimi? O'sha har bir repetitsiya jarayonida
Men o'tirardim. Nimagaki? Axir o'tirmasam bo'ladi-ku. Yo'q, va ishonmasdim. Chunki hozir yalqovligi tutib nimanidir qoldiradi yoki 3 soat emas, 1,5 soat yoki 1 soatda qanchadir tez-tez o'tib aldab meni turib ketib qolishi mumkin. Uy vazifasi qildingmi? Qilding. Bo'lib qolishi mumkin deb o'ylardim-da. Shuning uchun o'zi har bir narsani boshdan intizom bilan tekshirib, shunchin bolalarimni mana shu narsa ham kirib qolgan, har bir narsani oxirigacha, maromgacha yetkizib, o'sha bajarish odati bor. Lekin bitta narsa qoldi. Yillar o'tib, mana Shohruxxon hozir sevimli xonanda, juda ham chiroyli, ajoyib bir-biridan ajoyib qo'shiqlar, juda ham son sanog'i yo'q hozir qo'shiqlarni. Axir unga kerak edi-ku bu fortepianoda ijro etish. Kunlardan bir kun o'sha Muhammad Ali chiroyli fortepianoni ijro etib o'tirgan paytida endi kirib qolib ustida o'sha eshitdim-da. Eh, men o'rganishim kerak edi shu asbobda. Endi ozgina o'ynay oladi, lekin unaqa professional darajada yo'q. Hozir mana o'sha afsus qiladi. Lekin men juda ham baxtli his qilaman o'zimni. Mana yaqinda o'sha yumushimdan o'g'lim Italiya davlatiga ketdi. O'shanda bir video yuboribdi. Bu men uchun shunaqangi bir mukofot bo'ldi, shunaqa bir eng qimmat sovg'a bo'ldi men uchun. U o'sha turgan joyida, o'sha bir uchrashuvda royal turgan ekan. O'sha paytida o'tirganda aytadiki, "Ona, men sizni sog'inib o'shani dedi, shundan topkim keldi" deb o'tirdim de. Siz o'rgatgan eslab fortepiano bilan dedi chalib deb o'zimga dedi bir qanaqadir orom oldim. Qana sizni sog'inib ketganimni bir xumorini shunaqa qilib bosdim. Deganda uni internet orqali menga akalari birdan nima qilib menga yetkazishdi. Olib kelib ko'rsatishdi kechki payt. Endi meni xursandchiligimni cheki yo'q. Meni faxrimni cheki yo'q endi. Qarang-da, o'sha Italiya davlatida shunchalik endi qanaqadir publika ichida, tinglovchilar ichida, ular ham oddiy odamlar emas. Har davlatlardan kelgan o'sha o'qishga kelgan bir seminar bo'lgan edi-da, o'sha seminarga kelgan insonlarni qurshovida fortepianoga o'tirish men uchun oliy baxt. Xuddi men bolalarimga ham aytdim-da, rahmat sizlarga. Men bir umr armon bo'lib kelgan orzumga erishdim. Haqiqatan erishdim. Hozirgi kunda bir yulduzning onasi va bir yulduzning qaynonasi hisoblanasiz. Bizda qaynona kelin masalasi doim dolzarb hisoblanadi. Boshqa qaynonalarga qaraganda siz qaysi jihatlaringiz bilan farq qilaman deya olasiz? Albatta bo'lish kerak deb o'ylayman. Chunki albatta men eng bir go'zal xalqqa mehrini qozongan mehribon bir ajoyib yulduzchani men kelin qilib oldim. Mana o'zlari ham turishibdilar. Bu Xumora xonim. Bu ham mani sevimlik birinchi kelinim, katta kelinim. Albatta agar asalga to'xtaladigan bo'lsak, bugun uni kelgan kunidan
Nima deydi? Hayot tak tomiri bilan birdan o'zgarishi oddiy qizga ham juda qiyin. Lekin bugungi kunda sahnalardan tushmasdan, ekranlardan tushmasdan doim xalqqa muhabbatini minam yo'rilgan hayotda yashash, yashab turib birdaniga ro'zg'orni shunda bo'yinga olish, oilani butun borlig'ini yelkasiga olish manimcha ozgina qiyinroq bo'ladi. Qiyinroq bo'ldi ham boshida. Albatta men qaynana bo'lib o'zimni qattiq qo'l haligi xarakterlarimni ko'rsatdim. Lekin shu bilan birgalikda o'rgatdim, o'rgatishga harakat qildim. Nima deydi? O'sha hayotimizni qonunlari. Albatta bir xonadondan ikkinchi xonadonga borgandan keyin o'sha xonadonni, yangi xonadonni qonun qoidalarini qiz bola yelkasiga oladi. Albatta bu boshida qanchadir muddat qiyinchiliklar bo'ladi, ko'z yoshlar bo'ladi, kelinlarda. Buni hamma qaynona urushsa ham lekin oxirigacha qahr bilan emas, mehr bilan o'rgatsin deb tashvishlanib urushib qo'yadi. Axir hamma nima deydi? Farzandingni ham urushasan-ku, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsin deb qo'yisan. Har doim ham mehr muhabbatli so'zlar gapirmasligi mumkin. Endi agar menga keladigan bo'lsak, qattiq qo'l bo'lishim kerak edi. Chunki 3ta o'g'il farzandni joy-joyiga qo'yish, ularni tarbiyasi, yana ularni nima deydi, orasi qisqa-qisqa 3ta farzandni qiyin bo'lgan. Shuning uchun meni mas'uliyatim nima deydi, ko'proq qattiqroq bo'lish kerak edi. Shuning uchun ham nima deydi, meni o'g'illarim menimcha mana shunaqa tarbiyalab qo'yishgan bo'lsa kerak. Sal qattiq qo'lroqman, talabchanroqman. Lekin shunaqa bo'lish kerak. Barcha onalar menimcha talabchan bo'lishi kerak. Bu farzandlarini kelajagi uchun ularni bir yetuk inson bo'lib hayotga bir o'z yo'lini topishi uchun menimcha onalarni hissasi ko'proq bo'lishi kerak. Chunki otalar bu ko'chani odam. Ko'proq haligi nima deydi? Yegulik olib keladigan, pul topib keladigan erkak kishi dunyoni butun hamma ishlarini ko'chada nima deydi? Bajarib qaytadigan inson. Onani bo'ynida butun hamma ro'zg'ori tashvishlari bilan bola tarbiyasi. Bolani keyingi kelajagi onani o'sha yoshligida bergan tarbiyasiga bog'liq. Shuning uchun men kelinlarimga albatta hamma qo'limdan o'tgan, o'sha olgan butun hamma bilimlarimni berishga harakat qilaman. Berdim deb o'ylayman. O'sha noodatiy tomoni ham hamda men uni sezishim kerak edi. Chunki meni uni erkakligini qanaqadir sindirib qo'ymasdan, chunki xalqqa erkatoyiku u. Bugun meni kelinim vaqtida kir yuvib, vaqtida dazmol qilib, vaqtida ovqat qilib, butun saranjom sarishta qilib, hamma ishlarni qilib, yana Shohruxxonni inji hayoti juda og'ir hayoti. Har kuni konsert, har kuni bir necha bor liboslar almashadi, uni joy-joylash kerak, undan kelgan narsalar. Hamma narsani bo'yniga olish juda qiyin edi. Lekin Xudoga shukr, mana menimcha hamma haligacha olqishlayapti. Albatta ular mana bugun eng baxtli oilalardan bittasi. Ilohim, butun yoshlarimiz deyman, baxt, saodat tilayman. Siz bilan suhbatlashishni rejalashtirganimizdan so'ng ma'lumot izlashni boshladik. Afsuski, boshqa aktrisalarga nisbatan siz to'g'ringizda ma'lumot juda ham kam. Balki bunga o'zingiz sababchidirsiz. Menimcha har bir insonda
bo'ladi armonlari. Nimadandir nima deydi? O'sha o'rni to'lmay qolgan tomonlari bo'ladi. Mani o'zimmi shaxsiy hayotim yo'q. Mani hozir unda ortimga qarasam haqiqatdan ba'zan xafa bo'lib eslab qo'yardim. Mani bir do'stim yo'q ekan, mani bir sirdosh dugonam yo'q ekan. Yig'inlarga bormabman, to'ylarga bormabman. Har xil bir ayollar yig'ilib bir-biri bilan suhbatlashadigan bir yig'inlar qilishadi. O'sha bir davralarga bormabman. Umrim shunda o'tibdi-yu, bir yaqin do'st orttirmabman. Vaqtim bo'lmabdi unga. Shu 3 ta farzandimni ketidan ish, yumush, yana bir necha yumushda ishlashga to'g'ri kelgan. Buni bekitmayman. Chunki ularni men o'zim yolg'iz oyoqqa qo'ydim. Shuning uchun kamchiliklar bo'lgan hayotimda. Har bir inson tuqqan farzandi uchun javobgar. Uni sog'ligi uchun, uni kamoli uchun, umuman mana shu insoncha uchun o'sha ona, ota javobgar. Shuning uchun men bir emas 3 ta insonga javobgar bo'lganman. Shuning uchun o'zimdan kechganman. Albatta, mana tushkunlik kunlarim bo'lgan. O'sha kunlarim men farzandlarimda qaytarilmasligini xohlagan bo'lardi. Ilohim, bular to'la-to'kis oilali bo'lsin. Jufti bilan, umrbod jufti bilan yashasin. Hurmatda, izzatda to'la-to'kis oila bo'lishini men Allohdan tilayman. Albatta, o'sha meni dilimni yaralagan onlarimni ularda qaytarilmasligini men istayman ularga. Albatta, kelinlarim, o'g'illarimni sevimli rafiqasi, hurmatli rafiqasi bo'lishini. Chunki bo'lgan uyqusiz tunlar. O'z aslida men ko'proq mana yozuvchi bo'lganman. Endi yozuvchi degan so'z juda katta so'z. Bu narsani gapirish boshqacha ma'noda men gapirdim. Oddiy, to'g'ri qalam bilan yozish. Ko'p yozardim men. O'sha yarim tunda bo'lsa ham yozardim. Ishlarni qilib bo'lib, endi bolalar kichkina paytida ko'proq uy yumush bo'ladi, kirlarni yuvasiz, dazmol qilasiz. Hamma ishlarni, hattoki agar tongda ishga ketadigan bo'lsangiz, ovqatlarni ham qilib, plitani ustiga joy-joylab hammasini yoki muzlatkichlarga hammasini joy-joylab keyin ketishingiz kerak bo'ladi. Shunaqa paytlar bo'ladi. Ko'proq o'sha tunlar endi xursandchilik bilan eslayman. O'sha yo'limni topa olmay qolgan paytlar bo'lgan. O'shanda men dardimga sherik faqat Shohruxxon bo'lgan. O'sha har doim kelib, men bilan muloqot qilishga, meni og'irimni yengil qilishga harakat qilardi o'shanda. Qarangki, endi o'sha paytlarida men o'sha redaktorlik qilardim ko'pchiligiga. Bu ham bir qo'shimcha ish bo'lardi. O'sha Shohruxxon kichkinalik paytida juda ko'p kuzatgan. Shu narsalarni ko'rgan. Ukalar sal kichkinaroq bo'lgan. Shuning uchun ham u ulg'ayib esimda 18 yosh kirgan paytida u Shohruxxon darajasiga birinchi bir pog'onaga erishgan payt. U juda tez erishdi. Chunki
Men judayam qattiq mehnat qilishni o'rgatdim. Bolalarim uchalasiga ham tinimsiz mehnat qilish. Chunki ularni shamoldek olib chiqib ketmasam, olib chiqib keta olmasdim. Shuning uchun ular ham o'sha tezlik bilan yashash, tez mehnat qilish, o'sha natijani erishmagungacha qo'ymaslik mashlada bor bo'ladi. Shuning uchun kunlardan bir kuni o'sha Shohruxxon 18 yoshida onajon endi siz o'z yozgan asarlaringizni kino qilasiz degan. Albatta bu men uchun tush bo'lgan, bu bo'lishi mumkin bo'lmagan narsa bo'lgan. Bu faqat orzu qilish mumkin edi. Bo'ldi. Aytdimki, avvalambor bu narsani o'ylab ko'rmaslik tayyor garchilik ko'rish uchun qanchadir vaqt kerak. Albatta, mablag'lar kerak. Lekin juda qisqa fursatda mana Shohruh o'g'lim mana shu kino dargohiga mana